Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo Qur'onda tavhid kalimasini shajarai toyyibaga o'xshatgan, ya'ni pokiza daraxtga. Asluha sabitun far'uha fis sama. Ya'ni uni ildizi, uni asli sobit, ya'ni yerga yaxshi o'rnashgan, chuqur o'rnashgan va uni shoxlari fis sama, osmonga ko'tarilgan. Doim meva berib turadi deb Alloh taolo Qur'onda ajoyib bir misol keltiradi. Shunday bir mustahkam daraxtga o'xshatadiki, u yerga yaxshi o'rnashgan, uni uncha-muncha shamollar, dovullar ham u daraxtni yulib ola olmaydi yerdan. U mustahkam joylashgan. Unga ta'sir qila olmaydi. Ham bu daraxtning bir xususiyati doimo meva berib turish. O'zini samaralari bilan insonlarni xursand qilish. Shirk kalimasini bo'lsa shajara xabisa, ya'ni iflos daraxtga o'xshatgan Alloh taolo. Uni ildizlari yer ustida tarqoq bo'lgan, ya'ni yaxshi o'rnashmagan. Birozgina qiyinchiliklar shamoli esganida u ag'darilib ketadi bu daraxt. Yerga sobit o'rnashmagan. Demak, ta'limotlar bir daraxtga, go'yo bir urug'ga, o'simlikka o'xshatilyapti. Ilohiy ta'limotlar mavjud. Alloh tomonidan kelgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nozil qilingan vahiy ko'rinishida va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari ko'rinishida. Mana bular ilohiy ta'limotlar, Alloh tomonidan tushgan. Bular ham xuddi bir urug'ga o'xshaydi demak. Insonning qalbiga ekiladigan bir urug'ga o'xshaydi. Va johiliy ta'limotlar bu insonni o'zi o'ylab topgan hayot nizomlari. Insonni o'zi o'ylab topgan hayot tarzi, dinlar, mana shularning hammasi bular ham bir ta'limot, johiliy ta'limotlar. Va bular ham bir urug'ga o'xshaydi, o'simlikka, bir daraxtga o'xshaydiki, uni ham o'ziga yarasha mevalari bor. Bu o'simliklari ikkalasini ham mevalaridan farqlash mumkin. Islom daraxti, ilohiy ta'limotlar doimo insonlarda rahm shafqatni paydo qiladi, mehribonlikni paydo qiladi, insonlardagi yomon sifatlarni yo'q qiladi. Johiliy ta'limotlar bo'lsa, shuni aksiga insonlarda shafqatsizlik paydo qiladi. Ularda yomon xislatlar, zararli, butun insoniyatga zararli bo'lgan sifatlarni paydo qiladi. Hozirgi kunda butun dunyoda kundan kunga oshib ketayotgan jinoyatlar mana shu johiliy ta'limotlari natijasi, shuni mevalari. Hozirgi kunda qayerda jinoyat ko'rsangiz, masalan, rivojlangan davlatlar bo'lsin, g'arb davlatlari yoki sharqdagi davlatlar bo'lsin, qayerdaki islomiy ta'limotlar o'rnatilmagan bo'lsa, o'sha yerda gunohlari turli ko'rinishlari va jinoyatlar, cheksiz turdagi jinoyatlar va fahsh ishlar, buzg'unchiliklar, kasalliklar, har xil kasallik, jismoniy bo'lsin, ruhiy kasalliklar bo'lsin, kundan kunga oshib ketyapti. Tajovuzlar soni ham oshib ketyapti. Har daqiqada qancha tajovuzlar bo'ladi. AQSh o'zida bo'lsin, Rossiyada bo'lsin. Mana shularning hammasi o'sha johiliy ta'limotlar mevasi. Va shularni izidan kim borsa, o'sha ta'limotlarni qabul qilsa, shularni hayot tarzini, hayot nizomini qabul qilsa, ularni urug'ini qabul qilsa, albatta ulardagi bergan mevani beradi. Hozirgi kunda O'rta Osiyo davlatlari ham ilohiy ta'limotlarni qabul qilgani yo'q. Uni o'rniga ular g'arbdan johiliy ta'limotlar, johiliy hayot nizomini qabul qilishdi. Shuni natijasida achchiq samaralari kundan kunga ortib boryapti. Masalan, mana shu yilda oktyabr oyida Andijonda bo'lgan voqea, bir 31 yoshli qiz o'zini bolasini o'ldirib, yangi tug'ilgan bolasini podvalda tug'ib, keyin o'ligini topishgan. Shuni so'rashganda o'zi e'tirof qilgan. Haqiqatan, ya'ni nikohsiz, noqonuniy, noshar'iy tug'ilganim uchun xalqdan tashqaridagi odamlarni bosimidan qo'rqib va o'zi ham iymonsizligi, o'sha jaholati sababli yangi tug'ilgan bolasini o'ldirgan.
va o'zi ko'rsatma beradiki, bola tug'ilganidan keyin uni burnini, og'zini bekitdim deydi. Bo'g'ib o'ldirdim deydi. O'sha payti zilzila bo'ldi. Shundan keyin o'lganidan keyin uni salafanga o'rab axlatxonaga tashlaydi. Axlatxonada uni keyin odamlar topib olishadi. Va aynan mana shu oktyabr oyini o'zida Qashqadaryoda boshqa bir ayol yangi tug'ilgan chaqaloqni maktab orqasiga tashlab ketadi. Qutulish uchun uni keyin ertasiga itlar g'ajib ketgan holda topishgan. Faqat boshi bilan qo'li qolgan. Boshqa joylarini itlar yeb tashlagan. Mana shu voqealar nihoyatda ko'p. Iyul oyida masalan Xorazmda 19 yoshli qiz bola tuqqanidan keyin molxonaga tashlab ketgan. Uni keyin ertasi kuni bolani yig'layotganini eshitib, xotinlar topib oladi. Shifoxonaga olib borishganida 4 soat turib o'ladi. Ya'ni mana shuni hammasini musulmon xalqi farzandlari qilyapti. Mana shu ilgari musulmon diyorlari bo'lgan joylardan. Shular ham so'rasangiz musulmonman deydigan odamlar shular. Bu ishlar qayerdan kelib chiqyapti? Ya'ni bu narsa 1400 yillik islom tarixida hech ko'rilmagan narsa. Bunaqa shafqatsizlik bu qayerdan kelib chiqyapti? Johiliy ta'limotlar bilan sug'orilganidan keyin bunaqa narsalar kelib chiqishi tabiiy. Ana o'sha ta'limotlari bu mevasi. Inson nima eksa shuni o'radi. Uni qalbiga shunaqa ta'limotlar ekishganidan keyin va buni ta'lim muassasalari, hukumatlar o'rnatilgan nizom mana shu ta'limotni insonlarga singdiradi. Ta'limot muassasalari bilan va boshqa idoralar bilan insonlari qalbiga mana shu ta'limotlari ekadi ular. Ekkaningizdan keyin bu bir narsa chiqish kerak. Ya'ni urug' ekilgandan keyin o'sha urug' nimani urug'i bo'lsa shu narsa chiqadi. Achchiq bir mevani urug'i bo'lsa achchiq meva chiqadi. Undan boshqa ilojisi yo'q. Johiliy ta'limotlar bo'lganidan keyin bashariy nizomlar o'rnatilganidan keyin boshqacha mevani kutib bo'lmaydi. Islom ta'limoti bo'lsa, buni o'rniga nima bo'lishi mumkin edi? Buni islom tarixida biz ko'rsak bo'ladi. Islom kelishidan oldin sahobalarning holatiga qarasak, sahobalar o'sha paytda arablarning holati nihoyatda xuddi hozirgi kungi inqirozdagi holatda edi. Hamma jihatlardan, axloqiy jihatdan ham, boshqa ijtimoiy, moddiy hamma sohada nihoyatda qattiq fasod bor edi. Bir-birini o'ldirish, jinoyatlar, zino, tajovuz, gunohlari hamma turi, axloqsizlik, fahsh hamma turi bor. Va aynan mana shu gunoh farzandlarni tiriklay ko'mish gunohi ham bor edi. Islom kelishidan oldin arablar qiz tug'ilsa or qilishar edi. Va shundan or qilib o'zlarini qizlarini tiriklay ko'mib yuborishadi. Ya'ni bu nima degani? Bu islom insonlarni o'zgartirganligi. Ya'ni eng qattiq shafqatsiz insonlardan va mehribon insonlar, yaxshi sifatlar paydo qilish. Ya'ni mana shu ilohiy ta'limotlari samarasi bu. Ularda mehribonlik, shafqat paydo qilish. Va islom ta'limotlari yana bir kamol sifati borki, u hamma tomonlama komil bo'lishini xohlaydi. Chunki o'zi hamma tomonlama komil din bo'lgani uchun insonlarga ham komil bo'lishini xohlaydi. Shuning uchun ham faqatgina sifatlarni bir tomonini emas, balki ikkinchi tomonni ham insonlar ega bo'lishini xohlaydi. Masalan, yumshoqlik sifati bor, bir qattiqlik sifati bor. Shuni islom faqatgina yumshoq bo'lgan, qattiq bo'lma hammaga deb turib islom bu ta'limni bermaydi. Yoki faqatgina qattiq bo'lgan, yumshoq bo'lmagan deb bu ta'limni ham bermaydi. Balki islom har ikki sifatga ega bo'lishga buyuradi. Lekin har birini o'zini joyini ko'rsatadi. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda shuni joyini ko'rsatib aytadiki, ashiddau alal kuffar ruhamau baynahum. Kofirlarga nisbatan qattiq, o'zaro mehribondirlar. Mana bu oyat qattiqlik, ya'ni insonda haqiqiy komil musulmonda qattiqlik ham bo'lishi kerak
va yumshoqlik ham bo'lishi kerakligini bildiradi. Lekin qattiqlikki joyi qayer? Qattiqlikka qayerga sarf qilish kerak? Shuni joyini ham ko'rsatyaptiki, alal kuffar deyapti. Kofirlarga nisbatan, o'zini birodarlariga nisbatan emas. O'zini oilasiga yoki yaqinlariga yoki o'zidan zaif bo'lganlarga nisbatan emas. Alal kuffar, kofirlarga nisbatan. Va rahim shafqat kimga nisbatan? Buni ham joyini ko'rsatib beryaptiki, ruhama u baynahum o'zlarining oralarida. O'zaro mehribondir. Ya'ni mu'minlar orasida. Har birini joyini ko'rsatib beryapti. Haqiqiy kamolat mana shu. Shuning uchun ba'zi insonlar faqat yumshoqlik tarafini oladi, bular ham islomni to'liq tushunmagan hisoblanadi. Ba'zilar faqat qattiq tarafini olsa, bular ham islomni to'liq tushunmagan bo'ladi. Har ikkalasi bo'lish kerak insonda va har ikkalasini ham o'zini joyiga sarflash kerak. O'zini joyiga sarflamasa bu zulm deyiladi. Zulm degani bir narsani o'zini joyidan boshqa joyga qo'yish. Qattiqlik va yumshoqlik ikkalasi ham bo'lish kerak. Alloh taoloning sifatlari ikkiga bo'linadi: jamol va jalol sifatlari. Jamol ya'ni go'zallik sifatlari, mehribonligi, rahm shafqatining kengligi, Rahmon, Rahim, Latif sifatlari. Va Alloh taoloning ikkinchi qism sifatlarini, ya'ni bu ikki qismga kiradi. Butun hamma sifatlarni sanasangiz, yo go'zallik sifatlariga kiradi yoki ulug'lik, jalol sifatlari. Jalol sifatlari qanaqa? Bu qahhor sifati, ya'ni g'oliblik, aziz, qodir, jabbor sifatlar. Azizun zuntiqom, g'olib, intiqom sohibi. Kofirlardan, din dushmanlaridan intiqom oladi. Qiyomatda har bittasini jazoga tortadi. Mana bu sifatlar ham. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sifatlarni kamoli bilan sifatlanishda mo'minlarga o'rnak bo'ldiki, masalan, ham yumshoqlik bor edi, ham qattiqlik bor edi. Va payg'ambarimiz masalan o'zi uchun g'azablanmas edi. O'zini nafsiga biron narsa yetsa kechirib yuborardi. Qancha badaviylar masalan arabiylar qo'pollik qilishdi. Hattoki payg'ambarimizga shunaqa gaplar gapirildiki, bir badaviy kelib menga ikkita tuyasini olib keldi, shunga yuk bergin dedi. Bug'doy va hokazo Baytul moldan menga yuk solgin deb qattiq qo'pol qilib aytdi va aytdiki, sen otangning molidan bermayapsan-ku dedi. Payg'ambarimizga shu gapni aytdi. Va hatto ba'zilar payg'ambarimiz zakot taqsim qilganida aytdiki, bu adolatli taqsim bo'lmadi. Ba'zilar aytdiki, bu taqsimdan Allohning rizosi istanilmadi. Ya'ni payg'ambar bu taqsimni qilayotib Allohning rizosi uchun qilmadi. Shunaqa gaplar eshitdi payg'ambar. Shularga qattiq muomala qilgani yo'q. Chunki bular islomiy jamiyatdagi odamlar edi. Badaviy odamlar, johillar. Lekin haq poymol qilinadigan joyda, Alloh taoloning qonunlari buziladigan joyda payg'ambarimiz qattiq g'azablanardi. Chunki payg'ambarimizga bu narsalarni kechirishga haq berilmagan edi. Allohga qonun toptaldimi, payg'ambarimiz unga jazoni ijro qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozda, ibodatlarda nihoyatda yumshoq holatda, ko'zlaridan yosh chiqib, hadislarda keladi, namoz o'qiyotganida xuddi qumg'onda suv qaynaganidagi ovoz chiqib turardi, yig'laganidan. Umar radhiyallohu anhu yig'laganida orqada safdagilar eshitishardi. Va shu bilan birga janglarda nihoyatda qattiq bir jangchi bo'lishardi sahobalar. Borib sahobalari ko'ribki, ularni qanaqa ekan sifatlar, bular o'zi qanaqa odamlar ekan deb kofir rahbarlari yuborganida, shunda sahobalari ko'rib, ayg'oqchilari qaytib boradi. Mukammal ularning holatini o'rganib qaytib borib, xulosa qilib gapini aytadiki, ruhbanul layli fursanun nahar. Kechasi rohib. Ya'ni kechasi ko'rsangiz rohib dunyoni tark qilgan, ibodatga berilib ketgan xudojo'y odamlarga o'xshaydi. Yig'lab namozlarda. Hech bir dunyoga aloqasi yo'q odamga o'xshaydi. Kechasi rohiblarga o'xshaydi. Fursanun nahar. Kunduz kuni chavandoz. Kunduz kuni qo'llarida qilich, nayza, otlar ustida janglarda hammasi. Mana bu kamolat. Ham yumshoqlik sifati,
ham qattiqlik sifati. Hatto joyi kelganda islomni da'vat qilish uchun o'z dushmanlariga ham qarshi saxovat ko'rsatishardi. Go'zal axloq ko'rsatishardiki va ko'pincha shu narsa islomga kelishiga sabab bo'lardi. Mashhur Salohiddin Ayyubiy o'zini nihoyatda shijoati bilan, jasorati bilan bilingan, lekin shu bilan birga nihoyatda mehribon kishi edi. Shu janglardan keyin bir ayol o'zini bolasini olib qo'yilganini aytadi. Askarlardan biri olib ketib qolgan bo'ladi. Shunda u ayol kelib yig'lab shikoyat qiladi. Kichkina bolamni olib ketib qolishdi deb. Salohiddin Ayyubiy o'sha yerdagi qabila yurib o'zi qidiradi. Birovga buyurib qo'ymasdan bitta o'zi uyma-uy yurib qidiradi. Shu ayolni bolasini kim olib ketib qoldi deb uyma-uy yuradi. Oxiri topib beradi. Mana bu uni mehribonligidan. Uni eng katta dushmanlardan biri Angliyani qiroli, ya'ni salib yurishlarini boshlab kelganlardan Richard. Laqabi Sher yurak Richard bilan urushgan asosiy janglari. O'sha Richard kasal bo'lgan payti ham unga isitmasi chiqqanini qo'yish uchun muz yuboradi. Muz bilan mevalar yuborgan ikrom qilib, mana shu islomga kelib qolarmikin degan shunaqa nozik joylarda ular da'vatdan qilib qo'yishadi. Chunki islomda urush uchun emas, ya'ni boshqa bir maqsad uchun. Urush bir vasila. Maqsad tavhid. Asl g'oyasi tavhid. Allohning vahdoniyati, Allohning so'zini oliy bo'lish. Urush, jihad bu bir vasila. Tavhidni o'rnatish uchun, insonlarni islomni qabul qilish uchun bu bir vasila. Ular o'sha vasilaligi doim esida turishar. Shuning uchun ham qulay bir fursat topganda darrov da'vat qilib qo'yishar. Eng yomon dushmanlarini ham. Ularda mana shu sifatlar bo'lgani uchun, ya'ni ulug'vorlik sifatlari, oliyjanoblik sifatlari. Hattoki ular dushmanlari ham hurmat qilishar. Ya'ni yomon ko'radi o'zi, nafratlanadi. Chunki boshqa dinda va u bilan urushyapti. Uni askarlarini ham qanchasini o'ldirgan. Jang holatda, lekin u insondagi komil sifatlarni ko'rib, islomiy sarkardalardagi, ulardagi oliyjanoblikka, ulug'vorlikka sifatlarini ko'rib, ular ham hurmat qilishar. Chunki iloji yo'q. Bu narsa g'ariza. Ya'ni insonda yaxshi sifatlar bo'lavergandan keyin inson dushmani bo'lsa ham xohlasa, xohlamasa baribir tan beradi. Tili bilan zikr qilmagan holatda ham. Musulmonlar doim tarixda mana shunday kofirlarga tan berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-mu'minu ghirrun karim val fajiru hibbun laim. Mo'min kishi bilan fosiq, fojir kishini, kofir kishini farqini aytib beryapti bu yerda. Ya'ni asosiy ba'zi farqlari bor. Mo'min ghirrun karim, ikkita sifat aytilyapti. Ghirrun sodda. Sodda, buni sharhini ulamolar aytishadiki, sodda degani bu yerda makruh hiyla, yomonliklarni har xil yo'llarini bilavermaydi. Mana shu ma'noda sodda. Ko'p yomon narsalarni o'ylab, birovdan intiqom olish, o'ch olish, bunaqa narsalarga ko'p o'ylab o'tirmaydi, aqli ham yetmaydi. Nima uchun aqli yetadi agar o'ylasa, harakat qilsa? Chunki u oxiratni o'ziga maqsad qilib qo'ygan. Dunyoni matohlari uni ko'ziga arzimas ko'rinadi. Shuning uchun u talashib tortishgisi kelmaydi bu narsalar ustida. Ha deb qo'yadi, mayli deb qo'yadi. Va mana shu soddaligini sababini payg'ambarimiz aytayaptiki, g'irrun karim. Uni soddaligi buni aqlsizligidan emas, balki karim, ya'ni oliy janobligidan. U ulug'vorligidan uni. Chunki dunyoni u past sanaydi. Haqir sanaydi. Uni ko'zi oxiratda chunki, Allohning rizosida. Mana shu sababdan. Bo'lmasa aqli yetadi, u aqlini shunga ishlataman. Va fosiq, fojirni sifatichi hibbun laim. Hibbun degani makkor. Makkor butun yomonliklaring yo'llarini biladi, tafsilotlarini biladi. Shularga aqlini qotiradi. Ikir-chikirlari bilan shug'ullanadi shular bilan va buni sababini ulamolar aytishgan ikkinchi sifat, birinchi sifatda sababi. Hibbun laim. Nima uchun bunaqa makkor u? Chunki laim degani pastkash. Chunki pastkashligi uchun. Musulmonlar doimo tarixda
o'zini ulug'vorligi bilan muhabbat qozonishgan va odamlarni islomga kelishiga sababchi bo'lishgan. Va ilgarigi davrlarda hattoki mushriklarda ham mana shu sifatlar bo'lgan. Ya'ni mardlik sifatlari. Makka mushriklari ham hattoki mard bo'lgan. Aytadigan gapini dushmanini yuziga ayta olgan. Qancha voqealar bor. Mushriklar ham joyi kelganda mardlik qilishgan ilgari. Lekin hozirgi davr makkorlik davri bo'lgani uchun musulmonlar ham mana shu oliy janoblik sifatini yo'qotib boryapti. Buni paydo qilish aslida tarbiyadan boshlanadi. Islomiy haqiqiy tarbiya berilsa, bu narsa paydo bo'ladi. Va hatto ba'zi xalqlarda hozirgi kunda o'zimizga, ya'ni butun dunyoga mashhur bo'lgan, jasoratda, shijoatda mashhur bo'lgan xalqlarni nima uchun shunaqa bo'lganini o'rganib chiqsangiz, bu tarbiyadan boshlanadi. Masalan, hammamizga ma'lum bo'lgan Chechen xalqi dunyodagi eng sanog'i kam bo'lgan xalqlardan. Sanog'i eng kam, hozir umuman kamayib ketgan, lekin dunyodagi eng dovyurak xalqlardan. Bitta Chechen butun harbiy xizmatni oyoqda turg'izgan masalan. Nimaga desangiz, ularda ba'zi tarbiyalari bor. Masalan, bittasi aytib beradiki, meni faqat onam boqqan deydi. Kichkinaligidan onam shunaqa ba'zi hikoyalar aytib berardiki, bir hikoyani aytadi. Ikki yigit urushib qoladi. Bu hikoyani zarbul masal sifatida voqelikda bo'lganmi yo'qmi Alloh bilan. Lekin bir ta'lim tarbiya sifatida yosh bolaga onasi aytib shuni o'rgatar ekan kichkinaligidan. Bular orasida qattiq husumat, janjal chiqib, bir-birini o'ldirmoqchi bo'ladi. Keyin aytadiki, ketdik, qishloqdan chetga chiqamiz deydi. Qishloqdan tepaga toqqa chiqib, o'sha yerda urushamiz deydi. Keyin ikkalasi yo'lga chiqishadi. Yo'lda ketayotib aytadiki, bittasi to'xta, meni xanjarim esimdan chiqibdi. Men olib kelay desa, bunisi aytadiki, menda xanjar bor deydi, navbatma-navbat urushamiz. Qaytib borishingga hojat yo'q, odamlar ko'rmasin deydi. Mayli deb ikkalasi chiqib, keyin bir chetda navbatma-navbat urushadi. Xanjar bilan biri biroz urushib, keyin unisiga beradi, unisi urushib, bir-birini yarador qilib, bunisini yarador qilib, oxiri ikkalasi ham o'lishadi. Ya'ni mana bu hikoyalar mardlik sifati bu yerda bor. Ya'ni joiz nojoizligi buni o'z yo'liga, lekin bu yerda mardlik shuki, masalan, o'sha yerga olib chiqib, xanjar bilan uni o'ldirib qo'ya qolsa bo'ladi. Lekin so'zda turish, va'da, mardlik borki, oliy janoblik. Pastkash bo'lsa nima qiladi? Shu yerda o'ldiradi, qo'yadi, qaytib ketadi. Uni va'da berganini kim bilib o'tiribdi? Ana o'sha mardlik sifatini bu yerda ko'rsatib beryaptiki, ramziy sifatda misol bilan unga ham beryapti. Men seni ham, garchi o'zing joni ketsa ham, men seni navbating deb xanjarni beryapti. Shunday qilib ikkalasi ham o'ldi. Ya'ni tarbiya bu kichkinalikdan boshlanadi. Oddiy yaqin tarixdagi misoli Italiya Liviyani bosolmoqchi bo'lganida Umar Muxtor bilan bo'lgan janglar. Umar Muxtor bilan necha yillab urushgan generallar nihoyatda qattiq hurmat qilishadi. Hatto tutib olishganidan keyin butun askarlar, ofitserlar oldida turib rasmga tushishadi Umar Muxtor bilan. Ya'ni ular yomon ko'radi, dushman ular odamlarni o'ldirgan. Lekin qalbida hammasi shu odamga tan berishadi. Qalbida hurmat qiladi. Shuning uchun ham oldida turib rasmga tushishi o'zlariga faxr bilishadi. Shuning uchun al-mu'minu g'irrun karim. Mo'min kishi sodda, ulug'vor, oliyjanob bo'ladi. Va bu makkorlikka kirib kelgan joyi qayerdan kirib keldi musulmonlarga desangiz, buni bir kirib kelish sababi bu yahudiylardan. Yahudiylarning chunki bir qoidasi bor. G'oya vasilani oqlaydi degan qoidasi bor. Mana shuni eslab qolish kerak. G'oya vasilani oqlaydi. Nima degani? G'oya degani maqsad, vasila shunga olib boruvchi sabab degani. Endi bir yaxshi maqsadingiz bo'lsa, o'shanga olib keluvchi sabablar xoh joiz bo'lsin, nojoiz bo'lsin, qonuniy, noqonuniy, xoh bir oliyjanob yoki pastkashcha usullar bo'lsin, hammasini qilsangiz bo'ladi degan. Oqlaydi. Sizni g'oyangiz, bu sabablaringiz yomon bo'lsa ham oqlab yuboradi degan. Muhimi o'sha g'oyaga erishsang bo'ldi degan. Bu islomga to'g'ri kelmaydi. Bu shariatga to'g'ri kelmaydi. Shariatda
ulug' g'oyalarga ulug' yo'llar bilan yetish mumkin. Ya'ni shar'iy g'oyaga shar'iy yo'l bilan yetiladi. Shuning uchun ham Allohning so'zini oliy qilmoqchi bo'lgan kishi Alloh ko'rsatib bergan, payg'ambari ko'rsatib bergan yo'l bilan oliy qilish kerak. Boshqacha yo'l bilan oliy qila olmaydi. Alloh uni qabul qilmaydi. Islomda g'oya vasilani oqlamaydi. Shuning uchun siz xohlagancha sabablar, har xil yo'llar bilan maqsadimga yetishim mumkin deb o'ylashingizga haqqingiz yo'q. Shar'iy yo'llar bilan qilish mumkin har qanaqa maqsad. Va islom ta'limotlarining yana bir xususiyati, islom insonni shunday tarbiyalaydi-ki, inson o'limdan xavotirda bo'lmaydi. Inson o'limdan qo'rqmaydi. Aksar insonlarning qiynalishi, kofirlar, johillar bo'lsin, fosiqlar, iymoni zaif odamlar bo'lsin, hayotda qiynalishini sababi o'limni o'ylab qiynaladi. Ya'ni o'lim kelishini qachon esiga tushsa, nihoyatda qattiq iztirobga tushadi. Butun hayotini zaharlab qo'yadi. Hayoti ko'ziga bir qorong'u ko'rinib qoladi. Lekin musulmon uchun unaqa emas. Musulmon o'limni Alloh bilan uchrashuv deb biladi. Ya'ni o'zini mahbubiga yetish deb biladi. Allohni chunki yaxshi ko'radi. Asl maqsadga, o'zini asli vataniga qaytish deb biladi o'lim. Va bu dunyoda ham baxtli bo'lishiga sabab bo'ladi. Va buni misollarini ochiqcha ko'rishimiz mumkin islom tarixida, sahobalar tarixida. Beri Mauna degan joydan ba'zi qabilalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bizga Qur'on o'rgatadigan, kitob sunnat o'rgatadigan odam yuboring deyshadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga ahli suffaga xizmat qiladigan qorilar bo'ladi, 70 ga yaqin qori bo'ladi. Shular kunduz kuni masjidga suv olib kelib xizmat qiladigan bo'ladi. O'tin yig'ib, o'tinni sotib ahli suffadagi sahoba, faqir bo'lgan sahobalarga taom oladigan bo'ladi. Ya'ni xizmat qiladigan, kechalari Qur'onni dars qiladigan ahli ilm sahobalar. Shulardan 70 tasini yuboradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Lekin ularni yo'lda xiyonat qilib ba'zi qabilalar o'ldirib yuboradi. Shular ichida bir sahoba bo'ladi, Harom ibn Milhan degan sahoba, Harom ibn Milhan. Shunda bu menga omonlik beringlar, sizlar bilan bir gaplashib olay deb turib, o'sha qabilaga yaqinlashganda ular omonlik berishadi. Keyin mayli kelib payg'ambarimizning gaplarini endi yetkazaman deganda, dushmanlardan bittasi orqadan kelib nayzani tiqib oladi. Nayza qornidan teshib chiqadi. Shunda qonni ko'rib, qo'liga olib, Buxoriyda keladi bu hadis, Buxoriy Muslimda. Qonni qo'liga olib yuziga suradi, boshiga surib, fustu va robbil Ka'ba. Ka'bani Robbiga qasamki zafar qozondim. O'limni musulmonlar zafar deb bilishgan. G'alaba deb bilishgan. Maqsadimga yetdim degani. Asl hadafimga yetdim degani. Chunki musulmonga ikkita go'zal oqibat va'da berilgan, ihdal husnayn. Tirik qolsa g'ozi bo'ladi, o'lsa shahid bo'ladi. Va aynan mana shu narsa Ali radhiyallohu anhu dan ham rivoyat qilingan. Xavorijlardan Ibn Muljim Ali radhiyallohu anhu ni o'ldirganida fustu va robbil Ka'ba. Ka'bani Robbiga qasam zafar qozondi. Musulmonlar mana shu sifatlarga yana qaytishsa, Alloh taolo ularga yana o'sha izzatni beradi. Butun yechim mana shu dinda. Ya'ni qachon bu ummat dindan uzoqlashganida Alloh taolo bu ummatga zillat berdi. Qachon bu ummat yana dinga qaytsa, komil dinni olsa, komil dinga amal qilsa, dinning hamma ahkomlariga birdek amal qilsa, shunda Alloh taolo yana izzatni beradi. Subhanakallohumma va bihamdik, la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.